Salam. Qayerlarda yuribsiz? 7 minutdan beri sizni kutaman. Azgina ushlanib qoldim, ishxonada. Kiramizmi? Qani mendan ko'rasiz. Sog'inding, og'rinding, indamading. Bilmayman qanaqasiga chidading. Ko'rging kelsa ham menga bildirmading. Menga bildirmading, menga bildirmading. Tinchgina yashashga unamading. Ko'nglimni olishga yaramading. Yolg'onlaring bilan amalading. Yana amalading, yana amalading. Dam, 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 dam dema. Munosabatimizga yana, yana dam dema. E'tiboring nega menga kam dema. Nega kam dema. Asabim yema. Dam, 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 dam dema. Munosabatimizga yana, yana dam dema. E'tiboring nega menga kam dema. Nega kam dema. Asabim yema. Mazza qilib yur. Men ketishim kerak. Ishga kech qolaman. Assalomu alaykum. Kelinglar, marhamat. Qaysi shirinlikdan olib beray aka? Tushunmadim. Nima sizga kulib qarayapti bu? Men qatta bilaman. Deganman, nimaga sizga kulib qarayapti? Oddiy sotuvchi qiz-ku. Bo'ldi, olmaymiz. Qornimiz to'q. Ketdik. Kayfiyatim yo'q bo'lsa indamaysan. Ne bo'ldi senga deb so'ramaysan. E'tibor bilan hech qaramaysan. Nega qaramaysan? Nega qaramaysan? Qachongacha yolg'oning amallaysan? Nahot endi hech qachon o'zgarmaysan. Yaxshi yashaylik desam unamaysan. Nega unamaysan? Nega unamaysan? Dam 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 dema. Munosabatimizga yana yana dam dema. E'tiboring nega menga kam dema. Nega kam dema? Asabim yema. Dam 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 dema. Munosabatimizga yana yana dam dema. E'tiboring nega menga kam dema. Nega kam dema? Asabim yema. Nima ayb topasan yana manda. Qilasan buni ustiga zarda. Endi o'rtashda qilma yana kamda. Qilma kamda yana kamda. U dedi bu dedi dedim bo'pti. Mana sen shatta mavzuni yopdi. Yana janjalga bahona topding. O'zingcha mani xayolingda cho'rding. Dam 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 dema. Munosabatimizga yana yana dam dema. E'tiboring nega menga kam dema. Nega kam dema? Asabim yema. Dam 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 dema. Munosabatimizga yana yana dam dema. E'tiboring nega menga kam dema. Nega kam dema? Asabim yema. Hamma qarayapti. Taqingiz uchna. Hozir.